ko'rsatuvxonasi Ice City qorli sarguzashtlar parki. Ekstremal vaziyatlarni o'ziga qamrab olgan muzlik davri ko'rsatuvining bayram soni efirda. Assalomu alaykum aziz qadrdonlar. Demak, bizni ishtirokchilarimiz mushtoqlik ila kutib turishibdi. Ular bilan tanishamiz. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Toshkent telekanalida muzlik davri. Xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin ko'ngildan tabriklaymiz barcha ayollarni va albatta bayramona kayfiyatda bugungi ishtirokni amalga oshiramiz degan umiddamiz. Ko'rib turganingizdek, mendan o'ng tarafda 6 nafar ishtirokchi, mendan chap tarafda 6 nafar ishtirokchi. Hozir esa biz ularga jamoaga nom qo'yish shartini taqdim etamiz. Marhamat qilib, jamoaga nom qo'yishingizni iltimos qilgan bo'lardik va mana shu nom ostida ishtirok so'ngiga qadar faollikni qo'ldan boy bermaysiz. Marhamat, maslahat qolishingiz mumkin. Guruh bilan kelishilgan holda. Biz bugun bayram. Xo'p. Ayollarimizning bayrami. O'shaning uchun ham fursatdan foydalanib ayollarimizni barcha yurtdoshlarimizni, barcha ayollarimizni, onalarimizni, opalarimizni, singillarimizni hammalarini bayram bilan tabriklaymiz. Fursatdan foydalanib nom qo'yishga bugun ayollarimizga qo'yib beramiz. Ayollarimiz nima ayollar qanday nom qo'yamiz guruhga? Manimcha endi to'fon desak nima deysizlar? To'fon. Judayam yaxshi. Demak, mendan o'ng tarafda to'fon jamoasi. Endi esa mendan chap tarafda turgan jamoa vakillariga yuzlanmoqchiman. Xo'sh, guruh nomini qanday qo'yamiz? Agar ularda to'fon bo'lsa, bizda bo'ron bo'ladi. Unda bo'ron ekanligingizni ko'rsatasiz mana shu muz saroyida. Oldindan bilaman-da hamma narsa nima bo'lishini. Shunaqa qobiliyatingiz bormi? Bor, bor. Aniq yutamiz biz. Juda yaxshi. Biz ko'rsatuv so'ngida ko'ramiz buning natijalarini. Raqib jamoamizda ko'zi ochuv vangali ham bor, bilamiz. Lekin biz bitta narsani niyat qilib qo'ydik. Xo'sh, nimani? Bugun yutqizib beramiz. Nima sababdan? Axir ikkala guruhda ham ayollar ikkitadan-ku. Biz shunga kelishib kelgan edik. Ha, reja shunaqa. Reja shu. Bilmadim endi. Yutqizamiz deb kelganmiz-a, Muhammadjon. Qizamiz. Boisi nimada buni? Ustamjon, ochiq gap, biz bugun yaxshi niyatda kelganmiz. Bayram soni bo'lgani uchun, ayollar bayram bo'lganligi uchun biz o'zimizcha YouTube ayollarni tabriklayapmiz. YouTube charchagansizmi? Ha, biz YouTube shu yoshgacha YouTube olmagan bizani, ha, YouTube ham chiqib ketgan, charchab ketganmiz. Biz bugun qiziqarli, kayfiyat ko'taradigan, ko'ngil ko'taradigan o'yin ko'rsatamiz. Bizaga sizlarning beriga qimmatbaho sog'iqlar kerak emas. Bizaga muxlislarimizni yaxshi kayfiyat kerak. Juda yaxshi. Demak, biz bugun bayramona dasturni guvohi bo'lishimiz tayin ekanligi ko'rinib turibdi. Biz har ikkala guruhga, to'fon guruhiga ham, bo'ron guruhiga ham omad tilagan holda birinchi shartimiz tomon yo'l olamiz. Qani ketdik. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz Ice City muz saroyida tasvirga olinmoqda. Aziz tomoshabinlarimiz, dastlabki shartimizda ishtirokchilarimiz chang'ida uchish mashqini bajarishlari kerak bo'ladi. Bu yerda esa ko'rib turganingizdek bir nechta bayroqlar ilingan va bu bayroqlarni har bir ishtirokchi bittadan yulib olishlari va manzil so'ngigacha olib borishlari kerak bo'ladi. Bayroq ko'tarilgan fursatda esa keyingi ishtirokchiga ishtirokni boshlashi mumkin komandasi berilgan hisoblanadi va shu tariqa 6 ta ishtirokchi ketma-ket ishtiroklarini amalga oshiradilar. Va umumiy vaqt hisobga olinadi. Qaysi jamoa vakillari qisqa vaqt ichida marra chizig'ini bosib o'tsalar, demak, dastlabki shartda aynan ular g'olib. Demak, bo'ron va
to'fon guruhi o'zaro bellashadilar. Birinchi shartimizda esa to'fon guruhi boshlab beradi. Omad tilaymiz. Jamoa a'zolari aynan qaysi ishtirokchi birinchi bo'lib boshlab beradi? Maslahat qildinglarmi? Men boshlab beraman. Yo, ustoz. Ehe, bular juda ham faolku axir. Talashib qolishyapti hattoki birinchilikni. Nima qildik? Yakuniy qaror kim boshlab beradi? Olma aka boshlab beradilar, shu ketma-ketlikda ketadi. Bo'ladimi? Shu ketma-ketlikda ketadi. Yo, ikkilanib qolmasligingiz kerak, chunki vaqt umumiy tarzda hisobga olinadi. Umumiy hisoblanadi. Olma aka, tayyormisiz? Vaqt ketdi. Demak, birinchi ishtirokchi harakatni boshladilar. Ehtiyot bo'ling. Bayroq olishimiz kerak. Ha! Shoshilmang. Chang'ini kiyish kerak, shoshilmang. Shoshilmasdan. Shoshilmang. Endi shoshilmang. Ketdi-ya. Ha. Ketgan ushlaysiz. Bayroq ko'taring. Keyingisi. Ketdi, vaqt ketyapti. Oldinga egiling. Bayroq siz bilan. Oling bayroq. Shoshilmasdan turing. Aha. Darsha. Yuring. Yana. Setka, bayroq. Keyingisi. Bo'la qoling, vaqt ketyapti. Oyoq qotdi, ochib yiqilas bo'lmasa. Uchini yaqinlashtiring. Ketori bayroq. Ketdi. Yo, uchamayman men. Davomiga yurmaymizmi? Qayilib ketdi bu apasini. Keyingi ishtirokchiga o'tib ketsak bo'ladi? O'tib ketamiz. Keyingi ishtirokchi! Mana ishtirokchi, yordam beraolsin. Sho! Ketdi, apasini ekan. Chek bo'ldi. Vaqt ketyapti, umumiy vaqt ketyapti, chek bo'tamiz. Demak, umid ishtirok maydonini tark etishlari bilan keyingi ishtirokchi ishtirokni davom ettirsalar bo'ladi, demak. Diqqat! Ketdik! Oyoqlarni keng ochamiz, uchini bir-biriga yaqinlashtiramiz. Malades! Ikkinchisi kerak emas, faqat bitta. Siyams. Yana ozgina, davay. Bayroq ko'taring. Ketdik! Yo'ldan qoch yo'lga. Shuring shunda, chi. Ha! Ketdik! Faqat chiqarib yubormang.
Qar varmı? Yon. Xavfli ekan bular. Yonga turamiz. Ketdi, ketdi. Oyog'ingizga tushib ketmasa bo'ldi, ha? Yaxshi, yaxshi. Bayroqni oling, bayroqni. Yaxshi. Bayroq. Mana bayroq. Mana bayroq. Yonga, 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 yonga turing, yonga. Oldingi, oldingi tur. Mana yon. Qani yon deydilar. Ha, oxirigacha ketdik, ha? Ha. Setka, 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 setka. Bayroq. Bayroq ko'taring, bayroqni. Bayroq. Keyingisi. Yaxshi, oyoq ko'taroq oching. Ah! Yordam beraman. Shoshilmang. Endi shoshilmang. Shoshilmasdan, aha. To'g'ri yuring. Ha, shin-shin. Qarpoqni qo'yib yuboring. Davay, davay. Qani ketsa. Bayroq. Bayroq bu yoqda. Vaqt! Stop! Ochig'i ishtirokchilar qolib, hattoki men ham jarohatlandim. Sharfimdan tortishlar bo'ldi. Men ko'p jabr ko'rdim. Ko'ramiz endi. Ikkinchi jamoa vakillari bu kabi ishtirokni qay ko'rinishda amalga oshiradilar. Biz ularga omad tilaymiz. Qani yuqori tomon yo'l olamiz. Demak, Bo'ron jamoasida birinchi bo'lib ishtirokni Husan Maqsudov boshlab beradigan bo'ldilar. Va agar ular tayyor bo'lsalar, tayyormisiz? Tak. Hop, bismillah. Oyoqni kengroq ochamiz. Ha, bildim, bildim. Diqqat. Vaqt ketdi. Setka, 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 setka. İşte. Keyingi
Stop! Vaqt to'xtatildi va ikkinchi guruh a'zolari ham ishtirokni amalga oshirishdi. Endi qay bir guruhda ishtiroklar natijasi yaxshiroq bo'lgan? Hozir bizga ekspertlar xulosasidan aniqlab olamiz. Hammaga rahmat. Demak, birinchi shartimiz xulosalarga ko'ra, ishtirokni birinchi bo'lib boshlab bergan to'fon guruhi vakillari 6 kishi bir bo'lib 9 daqiqa yu 38 soniyada shartni bajarishdi. Va shartni ikkinchi bo'lib bajargan Bo'ron guruhi vakillari ushbu shartni 5 daqiqa yu 48 soniyada bajarishdi. Ko'rib turganingizdek, dastlabki shartimizda Bo'ron guruhi vakillari 2 raqamni qo'lga kiritishdi. Yoshlarga vaqt berdik. Bular o'zligiga kelishib olishsin. Oldinga chiqib olsa endi bizani navbatimiz, albatta biz yutamiz. Fikrlar bo'lsa marhamat. Jamoani juda ham hurmat qilamiz. Biz bundan keyingilarda ham yutishlarini xohlaymiz. Keyingi shartda ular sizlarni hurmat qilarmikin degan savol tug'iladi. Hurmat qilamiz albatta. Va buni natijasini albatta keyingi shartda ko'ramiz va eslatib o'tmoqchi edim, mana birinchi shartimizda qo'lga kiritilgan raqamlar eng so'nggi shartda hammaga yordam beradi. Shunday ekan har bir shartda siz kerakli bo'lgan raqamlarni yig'ib borishga harakat qilasiz. Barchaga a'lo kayfiyat va kuch va g'ayrat tilagan holda ikkinchi shartimiz tomon yo'l olamiz. Aziz sel tomoshabinlar, hurmatli ishtirokchilarimiz, demak, ikkinchi shartimizning qonun qoidalarini tushuntirib o'taman. Ko'rib turganingizdek, har bir jamoaga 3tadan yordamchi delfinlar taqdim etildi. Undan qanday foydalanish esa guruh a'zolarining o'zlariga bog'liq va umumiy poyga shaklida ushbu shartimiz amalga oshiriladi. Marra chizig'ini oxirgi bo'lib bosib o'tgan jamoa vakillari, demak, yutqazishadi. Shunday ekan, jamoaviy tarzda marra chizig'ini ildamroq bosib o'tishga harakat qilasiz degan umiddamiz. Hamma bir kishi uchun, bir kishi hamma uchun 3, 2, 1, boshladik! Ayolsiz jangdagidek his qilyapman o'zimni. O'zimni Ramayana jangchilar orasidagidek his qilyapman. Mana uni jangisi bo'ladi. Barakalla otliqlar, barakalla! Ehtiyot bo'linglar! Mana marra chizig'i! 1, 2, 3. Ko'ramiz kim? Yana bittasi! To'fonda yana bittasi! Ming afsuski, eng oxirida Bo'ron jamoasi vakillari. Qani, yana kimdir bormi? Hozir kuzatamiz. Kuzatamiz. Menimcha ortga qaytamiz, ketdik. Balki ularga yordam kerakdir. Yo'qmi? Boshqa qolib ketganlar yo'g'i? Kecha kelganmiz, kecha.
Maşinali. To'fon jamoasi vakillari orqada qolib ketishdi. Demak, boshqa qolib ketganlar yo'q, to'g'rimi? Xo'p, fikr va mulohazalarni intervyuda taqdim etishingiz mumkin, hurmatli jamoa vakillari. Va umid qilamizki, jamoa a'zolari jiddiy jarohat olishmadi. Hammaga a'lo kayfiyat, raqamlarni esa maydonda topshiramiz. Demak, ikkinchi shartimizda ekspertlar xulosasiga ko'ra, Bo'ron jamoasiga ikkita raqamni taqdim etamiz. Va To'fon jamoasiga harakat uchun bitta raqamni taqdim etamiz. Marhamat. Va bu raqamlar sizga payti kelib albatta qo'l keladi. Biz barchaga omad tilaymiz. Ko'rsatuv zo'r davom etyapti. Bu yerda hech qanaqa g'irromlik bo'lgani yo'q. Birinchi kelgan bo'lsak ham, lekin orqada bizni a'zoyimiz qop ketdi. To'ppa-to'g'ri. Raqib kamanda bizni yutishdi. Bu shartlar oson tuyuladi. Mana biz tomosha qilayotgan tomoshabinlar ham shuni ham uddala olmadinglarmi degan bir savol tug'ilishi mumkin. Men shuni aytmoqchimanki, bu shartlar mana chiroyli ketyapti, qiyin bo'lsa ham chiroyli. Biz endi yangi avlodga, mana yoshlarga biz yo'l beryapmiz, lekin biz nima desamki, niyat qilganmiz, yutqizamiz deb kelganmiz. Chunki men bolalikdagi orzugim raqiblarimga yutqizaman deb kelganman. Omad sizlarga, omad. Shu o'yinga taklif qilishdi, lekin hammasi qiyin ekan. Bizani vaqtimiz bo'lmagan, kelib o'rganib ketishga qiyin bo'lgani uchun ozgina qiynaldik, lekin juda ham adrenalin deydi-ku. Shanga boy o'yin ekan, maza qildi. Endi olmaki ochiq gap, yoshingiz katta bo'lgandan keyin sal o'zingiz ayirkansiz, biz o'zimiz ayyapmiz. Omad sizlarga, omad. Birinchi marta uchsam, lekin bizga yutuvdi. Mag'lubiyatni tan olish mard ishi. Bular bizga raqib emas, faqatgina o'yinda ikki jamoaga bo'lindik. Ikki jamoaga bo'lindik. Bular ham do'stlarimiz, hammasiga omad tilaymiz. Yutamiz deb niyat qilib kelganmiz va hozircha mana ikkinchi shartni albatta yutib kelyapmiz. Hech qanaqa shubha yo'q. Bunga hech qanaqa tayyorgarlik to'g'ri ko'rganimiz yo'q, chunki o'ziga yarasha qiyinchiliklari ham bor ekan. Birinchi marta konkida uchishimiz, birinchi marta lyjada uchishimiz, o'shaning uchun lekin nima qiyinchiligiga qaramay, baribir oldinda bizga. Qiyinchilik tug'dirdi bizga, lekin juda ham adrenalin, maza qildik. Anchadan beri bunaqangi hordiq chiqarmagandik. G'alabachilarda hech qachon e'tiroz bo'lmaydi, bu adolatli g'alaba. Raqib jamoaga omad tilaymiz. To'g'ri, omad. Aziz tomoshabinlar, hurmatli ishtirokchilarimiz, demak biz 3-chi shartimizda sirpanchiq mashqini amalga oshiramiz. Faqatgina oddiy ko'rinishda emas, balki estafeta shaklida amalga oshiriladi. Ushbu qo'ldagi bo'yinbog' ishtirokchilardan qo'ldan qo'lga o'tib, oxirgi ishtirokchiga yetib kelish kerak va oxirgi ishtirokchi xatti-harakatni amalga oshirib bo'lganlaridan keyin stop bosiladi va vaqtga e'tibor qaratamiz. Qaysi guruh vakillari kamroq vaqt ichida belgilangan vazifani amalga oshirsalar, demak ular g'olib bo'lishi mumkin. Demak, Bo'ron jamoasi bu shartni birinchi bo'lib boshlab beradilar. Bo'yinbog' esa Husan Maqsudovda. Diqqat! Hamma tayyor bo'lsa, vaqt ketdi! Demak, biz boshladik. Keyingi ishtirokchi o'z o'rningizni egallashingiz mumkin. Husan Maqsudov yetib bordilar va ular yugurib kelyapti! Bo'yinbog' Xurshid akaga! Ketdi! Menimcha ishtirok juda ham yaxshi amalga oshirilmoqda. 28 30 soniya. Hozircha bosib o'tilgan vaqt. Xurshid aka, bo'la qoling. Menimcha juda ham katta tezlikda yugurib kelyaptilar. Bizda 3-chi ishtirokchi. Ketdik! Ochiq qoyil qolish kerak. Xatti-harakatlar juda ham tezkorlikda amalga oshirilmoqda va bizning 3-chi ishtirokchimiz manzilga yetib bordilar. Bola qoling! Qoling! Bizda 4-chi ishtirokchi! Biz ularga ehtiyotkorlikni tavsiya etgan bo'lardik, boisi 3-chi va 4-chi ishtirokchilarimiz orasida bo'yinbog' tushib qolishiga bir baxya qoldi. Bizda 4-chi ishtirokchimiz manzilga yetib bordilar va yugurib kelyaptilar. Bola qoling! Bo'ling! Tayyor turing! Oling! Ketdik! Va nihoyat bizda eng so'nggi ishtirokchimiz
yumshoq o'rindiqdan o'z o'rinlarini egallash arafasida. Nazarimda natija juda ham yaxshi. Biza oxirgi strokcha ketdi. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Stop. Super. Davay! Bismillah dile. Ole, Maxtanaga! Davay! Qani qani. Davay, davay. Stop. Bosishga salgina kechikdim, demak 1 sekund ayirib tashlaymiz. 2:15. 2 daqiqa yu 15 soniya. Olqishlar. Demak, 3-chi shartimizni To'fon jamoasi a'zolari bajarish arafasida turibdi va shu o'rinda ta'kidlab o'tish joiz, ushbu guruhda bitta istisno bor, ya'ni bundan avvalgi shartimizda bir ishtirokchimiz birozgina jarohat olganliklari bois yugurish mashqini guruhdagi boshqa bir ishtirokchi ularning o'rniga amalga oshirib beradilar. Bunda esa ularga katta kuch g'ayrat tilaymiz va biz ushbu bo'yinbog'ni birinchi ishtirokchimizga taqdim etmoqchimiz. Demak, yugurib kelgan holda keyingi o'zingizdan keyingi ishtirokchiga bo'yinbog'ni taqdim etishingiz kerak. Marhamat qilib bo'yinbog'ni ushlab olasiz. Yugurib keyingi ishtirokchiga olib kelib berasiz. Diqqat. Biz boshladik. Ketdik. Tayyor turasiz. Yo'ldochingiz. Get it! Natija yomon emas, menimcha. Ikkita ishtirokchimiz ishtirokni amalga oshirdilar va bizda keyingi ishtirokchi. Ronaldo, qolgan joyda. Yugur, yugur. Saraga qochi, qochi, qochi. Oling, oling, oling. Bo'yin bog'dan. Ketdi. Keremas, keremas, keremas. Zeba pan o'rniga yugurasa, pastga tushib tayyor turavering. Zeba. Ey, qoching, qoching. Ular o'rniga qoching. Buni ish beradi. Bari, bari. Bo'ling, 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 bo'ling. Olmaga ketdi. Ketdi bugundir. Va olim aka hozir Hoji Sharipov yugurish bilan bandlar yurib kelyaptilar. Demak, Zebolga tayyor turasiz. Bo'li, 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 bo'li. Ketdi. Bona bo'y yuguradi. Normal. Yugurik. Og'izsa. Va bizda eng so'nggi bo'yinbog' yetib kelish arafasida. Stop. 2:23. Natijalar aynan shunday va biz har ikkala guruh vakillariga tashakkur bildiramiz va natijalarni pastda e'lon qilamiz. Ketdik. Demak, 3 shart xulosalarini e'tiboringizga havola etamiz. Shartni birinchi bo'lib bajargan Bo'ron jamoasi 2 daqiqa yu 15 soniyada shartni bajarishdi, qarsanglar. Shartni 2-chi bo'lib bajargan To'fon jamoasi esa 2 daqiqa yu 23 soniyada ushbu shartni bajarishdi, qarsanglar. Demak, o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, qisqa vaqt ichida mara chizig'ini bosib o'tgan Bo'ron jamoasiga 2 raqamni taqdim etamiz. Va sanoqli sekundlarga farq qilgan To'fon jamoasiga 1 raqamni taqdim etamiz. Marhamat. Ana endi esa mana shu raqamlar kerak bo'ladigan vaziyatga yetib keldik. Marhamat qilib maydon tomon yo'l olamiz. Ketdik.
Hurmatli tomoshabinlar, aziz ishtirokchilarimiz, bizda so'nggi shart hisobot tarzida amalga oshiriladi. Ya'ni bundan avvalgi barcha shartlarda yig'ib borgan raqamlaringiz ana endi qo'l keladi. Har bir raqam ortida bittadan harf yashiringan. Buni esa ochib olish imkoniyati bor sizlarda. Demak, Bo'ron jamoasida 6 harf ochiladi. To'fon jamoasida 2 harf ochiladi. Hozir mana shu harflarni sizga taqdim etaman. Orqasida raqamlari bor. O'sha bo'yicha terib olib, javobni topishingiz mumkin. Undan avval esa men savolni o'qib eshittirmoqchiman. Dunyodagi eng katta muz muzeyi Moskva shahrida joylashgan. Uning kattaligi 1500 metr kvadratni tashkil etadi. Harorati esa -10 daraja. Mana shu muzeyni qaysi parkda joylashganligini bizga aniqlab berishingiz kerak. Moskvadagi qaysi parkda aynan mana shu muzey joylashgan? Demak, mana 6 harf sizga. Mana 2 harf sizga. Vaqt ketdi. Harflarni yashirib ishlatishingizni tavsiya etaman. Boshqa jamoa ko'rib qolmasin. Mana sizda 2 harf bor. 3-chi va mana 3-chi va 5-chi harf. Mana 3, mana 5. O'sha so'zni, o'sha parkning nomini yordam o'rnida 9 harfdan iborat. 9 harfdan iborat so'z. To'qqizta harfdan iborat. Harflar ketma-ketligini to'g'ri terishingizni tavsiya etaman. Aziz teletomoshabinlarimiz, demak, har ikkala jamoada javoblar bor. Birinchi bo'lib bizda javob bor belgisini taqdim etgan To'fon jamoasidan javobni eshitmoqchiman. Sekin, sekin ularga eshittirmasdan. Xo'p, demak, To'fon jamoasining javobini sekingina narigi jamoaga eshittirmasdan eshitib olamiz. Xo'sh. O'zi bizga bu savolning javobini boshidan bilardik. To'g'ri, to'g'ri. Sokolnik, bizlar Sokolnik jamoaga bilmasa agarda to'g'ri deb ularnikini nima qilib ko'ringlar, bizga yutqizib beramiz deb va'da berganmiz. Sokolnik javobini sizlardan qabul qildim. Endi esa biz dargi jamoaga yo'l olamiz. Mana endi Bo'ron jamoasidan javobni eshitish harakatidamiz. Xo'sh, sizning yiqqan javobingiz qanday bo'ldi? Men hozir tushunmadim bitta narsani. Nimani muhokama qildinglar hozir? Javob eshitdim faqat. Pichir-pichir qilib javob. Pichir-pichir sizga eshittirmaslik uchun o'z variantlarini sizga eshittirmas. Marhamat, sizlar ham bemalol pichir-pichir qilishinglar mumkin, sizlarni eshitamiz. Bizani variant Moskvada Sokolniki degan park bor. Men o'ylaymanki, shu park ichida mana shu siz aytgan muzey bor. Demak, mashhur ulkan muz muzeyi Sokolniki parkida degan javobni ushbu jamoadan qabul qilib oldik. Ana endi esa natijalarga to'xtalsak bo'ladi. Demak, natijalarga ko'ra To'fon jamoasi to'g'ri javob berdilar. Bo'ron jamoasi esa to'g'ri javob berdilar. Demak, har ikkala jamoadan ham biz Sokolniki to'g'ri javobni qabul qilib oldik va ushbu natija uchun ikkala guruhga ham qarsaklar bo'lsin. Va shu o'rinda biz ko'rsatuvimizni yakunlash arafasidamiz va shunchaki yakunlash niyatimiz yo'q. Bugun bayram, biz barcha ishtirokchilarimizni xursand qilish va albatta harakatlarga yarasha o'ziga xos sovg'alarni taqdim etish harakatidamiz. Marhamat, sovg'alar fursatiga e'tibor qaratsak bo'ladi. Aziz el tomoshabinlarimiz, guvohi bo'lganingizdek juda ham ko'rimli ishtirokni guvohiga aylandik. Har bir shartda o'ziga xos bo'lgan tomoshaboblikni ta'minlab bergan To'fon jamoasiga qarsaklar. Va albatta asosiy katta harakat bilan g'oliblik uchun intilgan va har bir shartda yaxshi natija ko'rsatgan Bo'ron jamoasiga qarsaklar. Va e'tirof etib o'tish kerak, Bo'ron jamoasi bugungi o'yinda g'oliblikni qo'lga kiritdilar. Ularni tabriklaymiz. Yana bitta qarsaklar. Va alohida e'tirof etib o'tish joiz, iCity muz saroyiga voucherlar taqdim etiladi g'olib jamoaga va mag'lub jamoaning ham 2 ayol ishtirokchisiga bayram munosabati bilan. Demak, ushbu 6 voucherni g'olib jamoaga taqdim etamiz, marhamat. Kelishilgan holda bo'lishib olishingiz mumkin. Va mana bu 2 voucherni To'fon jamoasining maftunkor ayollariga taqdim etamiz, marhamat. Bayram muborak bo'lsin. Ushbu voucher orqali yaqinlar bilan iCity muz saroyiga tashrif buyurgan holda ko'tarinki kayfiyat sohibiga aylanishingiz mumkin. Bugungi bayramona dasturimiz esa shu o'rinda o'z poyoniga yetdi. Yana Toshkent telekanalida muzdek davrida ko'rishguncha, xayr-xayr.
aziz ayollarimizni bugungi bayramlar bilan chin qalbimdan tabriklayman. Baxtimizga ayollarimiz doim omon bo'lsin. Doim shunday go'zal bo'lib, latofatli bo'lib, quvonib yurishsin. Boringlarga shukr, aziz ayollar. Bugungi bayram bilan men chin ko'ngildan tabriklamoqchiman onajonlarimizni, opa-singillarimizni, hamma qizlarimizni, yurtimizning butun ayollarini tabriklab nihoyatda kattakon baxt tilayman va sog'-salomat bo'lishsin, xursand bo'lib yuringlar. Biz juda ham sizlarni yaxshi ko'ramiz, e'zozlaymiz. Hurmat bilan Xurshid va Boron guruhi. 8-mart xotin-qizlar bayrami bilan hamma-hammani tabriklaymiz. Qolaversa onamlarni ham tabriklayman. Barcha O'zbekiston onalarini, ayollarimizni bayram bilan tabriklayman. Bayram muborak bo'lsin, yuzingizdan tabassum arimasin. Rahmat kattakon. Barcha yurtimizdagi, nafaqat yurtimizdagi, balki qolaversa butun dunyodagi ayollarimizni mana shu 8-mart bayrami bilan tabriklayman. Chin qalbimdan tabriklayman. Doimo mana shunaqa go'zal, chiroyli bo'lib yuringlar. Omad sizlarga, hech qachon charchamanglar, kayfiyatingizlar doim a'lo bo'lsin. 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan barcha ayollarimizni, onaxonlarimiz, buvijonlarimiz, singillarimiz chin yurakdan jamoamiz nomidan tabriklayman. Har doim yuzligida kulgu, bahoriy kayfiyat ularni tark etmasin. Bu ayollar borsizlar, onajonlarimiz borsizlar, biz bormiz. Har doim yuzingizdan tabassum arimasin. Har doim xursandchilik bo'lsin. Baxtimizga sog'omon bo'linglar. Yana bir bor tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Aziz ayollar, aziz opa-singillar, onajonlar, hamma-hammalarni chin qalbimiz bilan xalqaro xotin-qizlar kuni bilan tabriklaymiz. Albatta, yuzingizdan tabassum arimasin. Har doim xuddi ana shunday guldek ochilib, sochilib, chiroyli bo'lib yuraveringlar. Hammani tabriklaymiz.